بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Yaxşı misle, yaxşı da mal diləmi. Xuda xalası, bugün 21-ci dərsimizə yana bir yengi harf. Bu harfimizə Z harfi bolədi. Z harfi bənə. Sizlərlə bugün keçə iki Z-ni görüb çıxan edik. Qaysılı? Mən R-yə oxşayan Z, oddiy Z. Undan keyin dolga o'xshaydi. Mana mana Z. To'g'rimi? Buni qanaqa talaffuz qilamiz? Oddiy Z. Misol uchun zamon, zaki va hokazo. Buni qanaqa talaffuz qilamiz? Ikkita tishimizdan tilimizni sal chiqarib, o'shani o'rtasiga qo'yib turib aytadigan Z edi. Z, Z, arni zillashiga o'xshaydi. Z. Xo'p. Endi 3-chi Z ham bor ekan. Z o'zi 4 ta bir-biriga o'xshash haliga, ya'ni Z ni 4 xil shakli bor demoqchiman-da. Xo'p, bu 3-chi Z bo'lar ekan mana. Bu 3-chi Z bo'ldi. Biz hozir o'tadigan. Mana bu. Xo'p, buni qanaqa talaffuz qilamiz siz? Mana mana Z etamizki, ikkita tishi o'rtasidan tilimizni sal chiqarib, tilimizni o'sha joyga qo'yib, Z deymiz. Xuddi o'sha yerdan bu Z chiqadi, faqat yo'g'on etamiz. Va O deymiz doim. Zo. Zo. Bu ikkalovda Z bo'lsa, Z, Z, Zo. Talaffuzga e'tibor beringlar. Oddiy Z, Z. Sirg'aladigan Z. Z. Xuddi shu joydan yo'g'on chiqaramiz. Z. Yana bir marta Z. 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 Shu sirg'anishi bo'lishi kerak, sirg'anib chiqishi kerak. Tushundinglar? Xo'p. Mana bularga hozir harakatni qo'yaman. Birga o'qisa ham bo'ladi mana. Zo. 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 Yaxshi. Ili shaklda qanaqa bo'ladi? V. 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 V emas. V bo'lsa mana qanaqa bo'lib qoladi? V, V. Bunda bunga qo'yadigan bo'lsa V. V. Uyga yaqinroq bo'lib ketadi. Tushundinglar? V. Xo'p. U. Zu. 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 Xo'p, yaxshi. Misolni ko'ramiz. Mana. Tav. Tav. Tazo. Tazo. Na zo. Na zo. Na zi. Na zi. Ba zu. Ba zu. Ba zu. Bi zi. Bi zi. Ba zo. Ba zo. Ba zo. Ba zu. Ba zu. Hop, bir marta qaytarib olamiz. Ta zo. Na zi. Ba zu. Hop, keyingi misollarga o'tamiz. Osh. Nima bo'ldi? Dav. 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 Ji zu. Ji zu. Yaxshi.
Xozu. Xozu. Tozo. Tozo. Tom bilan ko'rasizlar, farqi nima deb bo'ldi? Bitti mana ham nuqtasi deb bo'ldi. Tozo. Tozo. Fazu. Fazu. Nima bo'ldi? Qozo. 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 Yaxshi. Keyingisiga. Ikkilantiramiz harflarni. Bu nima bo'ldi? Zomma. Zomma. Agar mana tashdid bo'lmasa, bundan bo'lsa nima bo'ladi? Zoma bo'ldi. Zoma. Lekin biz ikkilantirsak zomma. Mana mashi ikkita qilib o'qigan degani. Zomma. Bu nima bo'ldi? Zoni. Agar tashdid qo'ysak zonni. Zonni. Yaxshi. Tegga ham naq qo'yish ham mumkin. Pastga emasda tepaga qo'yib qo'yish ham mumkin. Shundaylar. Xo'p. Zot. Zot. Zotu. T-ni qattiq aytibordim, oddiy. Zotu. Zotu. Yaxshi. Bu nima bo'ldi? Zoy. Zoy. Mi zo ba. Mi zo ba. Mi zo ba. O'qidinglarmi? Tavz ru. Tavz ru. Bu nima bo'ldi? Ka zi na. Ka zi na. Ka zi na. Xo'p. Bo'ldi shu hozir o'ziga xos jihatlari bo'lsa, ya'ni aytib o'tamiz. Xullas bu harfimizda ya'ni zo harfida nima qanaqa xatolar bo'lishi mumkin? Mana shunaqa holatda za deb o'qib qo'yish mumkin. Yo'q, unaqa o'qimanglar. Doim o o'qiladi. Zo. Zo. Tushunarli? Misol uchun tilu mana shunaqa holat bitta misol beradigan bo'lsak, mana zom. Zom bo'lib ketdi. Yana nima xato bo'lishi mumkin? Xo'p. Oddiy z deb o'qib qo'yish mumkin. Buni zo deb. Bu oddiy z emas, bu ikkita tishi mana quyonchi deymizku oldimizdagi. Shu tishi o'rtasiga tilni qo'yib yo'g'on aytiladigan z. Xo'p. Mana mana oddiy bu z. Z. Mana mannisi ikkita oldingi tishlarimizni o'rtasiga qo'yib aytiladigan ingichka z. Bu oxirgi bugun o'tgan z-imiz bu xuddi shu joydan chiqadigan faqat yo'g'on chiqadigan zo bo'ldi. Za va zo. Za va zo. Misol uchun uchchiloviga misol beradigan bo'lsak, mana aytilu mana zabba. Oddiy z. Zabba. Yokida misol nega beraylik mana. Mana zan. Zan. Xo'p, bu z bilan mana zan. Zan. Zan,
then bugungi o'tgan zoim zamlan bu qo'shiladi endi. Mana. Zon, zon. Zan, zan, zon. E'tibor berib o'tgan bo'lsangiz, bu ikkita z qo'shilmaydi o'zidan keyingi harfga, bu zoimga qo'shilar ekan. Bu ikkita z da a deb o'qiyamiz. A tepasidagi fathani a a deb o'qiyamiz. Lekin bu zonikini bu zonni bu zo deb o'qiganmiz. Zo. Bo'ldi shu. Yana xudo xohlasa misolni tashab qo'yaman. Shuni o'qib takrorlab eshitishga harakat qilinglar, ko'proq mashq qilinglar. Yozilishi xuddi to'g'a o'xshab yoziladi. Yozishga mashq qilganligi mana shunday chiqib turib, shunday pastga tushadi mana. Keyin boyiga tayyorchasini cho'rib qo'yamiz mana. Qiyin emas mana, tepaga chiqyapti mana, mana. Pastga tushirasizlar mana. Albatta bu yoqqa chiqish kerak bo'ladi mana. Keyin tepadan boyiga tayyorchasini cho'rib qo'yamiz mana. Shundaylar mana. Mana. Shu zo bo'ldi. Ikkita misollarni beradigan bo'lsak, sochin bosh ko'rinish o'zi bosh deb mana shunaqa boshlansa, mana sochin mana m ga qo'shamiz mana. Yozuvinglar mana. Nuqta qo'yib qo'yinglar mana. Zo ma na. Zo ma na. Zo ma na bo'ldi. Hop, o'rtada keladiganga bo'lsak, misol bersak, mana m z ni qo'shamiz mana. Shunda qo'shib yuborasizlar mana. Hop, undan keyin s ni qo'sha qolinglar mana. Mana. Maz sa. Mav sa, mav sa bo'lib ketyapti. Oxir ko'rinishda ham shunaqa aytinglar. Tazisi mana aytinglar mana. Mana. Tavz, tavz. Demak shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Xo'p, buguncha bo'ladi. Salomat bo'linglar, charchamanglar.